voy, menga qarang. Qanaqa bunaqa ablah razil insonsiz. Nega xabar yozasiz menga? Tinch qo'ying deb aytdim-ku. Bo'ldi. Go'zalim qizishma. Nima qilib ovozingni eshitgim keldi. Ana endi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Voy ovozlaringdan. Gapir. Voy jonim. Qanaqa go'zalim? Nimalar deyapsiz menga? Meni o'ylamasangiz ham, hech bo'lmasa, o'zingizni oilangizni o'ylang, Nozima opajonni o'ylang. Men nega yozaverasiz, nega tinch qo'ymaysiz? Menga qara. Sen bularni umuman o'ylama. Men Nozimani umuman sevmaganman hayotim davomida. Seni sevaman. Seni ko'rdim, jinni bo'ldim, sha. Men sizni sevmayman. Qanaqasiga meni sevib qolasiz? O'zingizni guldek ayolingiz bor-ku. Axir men oilaliman, farzandlarim bo'lsa, qaysi mengiz bilan bu gapni gapiryapsiz? Kim bilan gaplashyapsiz? Ha? Kim seni sevib qolibdi? Haligi adasi noto'g'ri tushundingiz. Kabul! Adasi bilasizmi? Bahodir bochingiz bor-ku. O'shalar menga anchadan beri juda g'alati xabarlar jo'natyaptilar, qo'ng'iroq qilib, tinch qo'ymayaptilar. Seni sevib qoldim deb aytdilar. Men juda ham qo'rqib ketdim. Sen jinnimisan? Adasi iltimos jahli chiqmasin. Qanaqa qilib pochchasang unaqa deydi? Rostdan, men yolg'on gapirayotganim yo'q. Meni hech qanaqa aybim yo'q, adasi. Faqat jahli chiqmasin. Meni noto'g'ri tushunmang, iltimos, adasi. Iltimos. O'tirib sen. Adasi jahli. O'tir, bir baloq qo'yaman. Nimaga gaplashib tursan bo'lmasa, menga aytma ishpakechi. Aytmoqchi edim. Aqlni oshib yurmading? Yo'q, noto'g'ri tushunyapsiz, adasi, iltimos. Eri kelib qoldi. Uyda janjal bo'layotgandir. Iltimos, Mansur aka, iltimos. Men xiyonat qilganim yo'q. Xiyonat qilmagan bo'lsa nimaga gaplashyapsan? Voy, o'zingni bos bola. Voy, nima bo'ldi? Nega buni urishyapsan bekor? Iltimos, Voy, adasi. bunis Bahodir pochcham bilan olishib yurgan ekan. Voy, sho'rim. Voy, bola. Axir bu isnodku. Voy, o'z quloqlarim bilan eshitdim hozir. Adashmayapsan, bola. Mansur aka. Nimaga ondan bo'lamiz? Meni noto'g'ri tushunyapsiz, oyijon, menda ayb yo'q. Pochchani o'zlari menga har xil xabarlar yozib yurdilar. Meni sevib qolganmishlar, oyijon. Nimaga shuni aytmading menga? Men qo'rqdim, meni qo'rqitdilar rostdan. Meni qo'rqitdilar, oyijon. Men ularga rostdan tushuntirdim, meni tushunmadilar, oyijon. Menda ayb yo'q Bola, rostdan. balki rostdan ham sen adashayotgandirsan. Balki bunaqa emasdir, bola. Bahodir pochchamdan ham borib so'rayman. Sen kelguncha bu uyda yo'qol, tushundingmi? Mana bu iflos qo'llaring qizlarimga tekkizmagin. Mansur aka, iltimos, unaqa demang. Mansur aka, iltimos. Oyijon, bir nima deng, oyijon, iltimos, rostdan meni aybim yo'q, noto'g'ri tushunyapsizlar, oyijon. Qo'lingizni oling. Men sizni hech qachon kechirmayman. Hamma ayb sizda, tushundingizmi? Kuyovimda hech qanaqa ayb yo'q. Uni men juda ham yaxshi bilaman. Uyatsiz. Sharmanda. Oyijon. Nega meni hech kim tushunmaydi? Axir qo'rqdim-ku aytishga, oyijon.